Navbatdagi o'rnatuv jarayonimiz Qirg'izistondan o'tib So'x tumaniga keldik. Avtomatik darvozamizni temir stalnigidan o'rnatib berganmiz. Mana darvozamiz bo'yi 3.30 ga eni 3.50. Ish jarayonimiz bitdi. Mana yangi uchastka, bitmagan garaj. Katta radio blok, svet bo'lmagan urushdan holati, obyektimiz ichkaridan ko'rinishi. Shu holatda o'rnatib berganmiz. Kimga shunaqa sifatli avtomatik darvozalar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, darvozamizni kvadrati $90 dan $140 gacha bo'ladi. Mahsulotlarimiz Turkiya Alusel firmaga brendiga tegishli bo'ladi. Mahsulotimiz 2 qavatli ichki penda po'kakli bo'ladi. Shuncha oqimga yaxshi, issiq sovuqqa chidamli, kraskalari o'chmaydi, ko'chmaydi. Juda sifatli darajada bo'ladi. Mana ish jarayonimiz bitta, akamizga pultini topshirish jarayonidamiz. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shu ishimiz haqida bir batafsil bir ma'lumot berib o'tsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda. Ko'raverdik, ijtimoiy tarmoqlarda tekshiravdik. Shunga zakazimiz nima qildi? Zakaz qildik. 3.5 ga 3.30 razmerga olib kelib o'rnatishdi. Ana So'x tumani G'azni qishlog'iga. Razmerlari 3.5 ga 3.30 razmerda. Ishlar yomon, ana ikkitadan puntlari ishi sifatli ekan. Sizlarga tavsiya qilaman. Punti ochib yozinglar.